Assalomu alaykum. Uyga tunuka-fon qilmoqchi bo'lib yurgan aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men usta Shohruxbek. Biz jamoamiz bilan birgalikda xonadonlarga ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan tunuka-fon ishlarini qilib kelmoqdamiz. Bu sohada 7 yillik tajribaga egamiz. Bizning navbatdagi xonadonimiz Andijon viloyati Marhamat tumanida juda ham go'zal holatda o'z nihoyasiga yetdi. Bugun 16-may 2025-yilda olinayotgan video bu. Hozirgi kunda 1 kvadrat metr tunuka-fonning narxi barcha xarajati ichida 140 ming so'mdan qilib berilmoqda. Faqat tunukan rasxodiga hisoblaganda joyda kvadratiga emas. Videoni boshidan oxirigacha ko'rsanglar, bu xonadonimizni qayerlarini tunuka-fon qilib berdik va qancha kvadrat tunuka ishlatdik, xonadon egasiga barcha xarajati ichida necha pulga bitdi, barcha ma'lumotlarni berib o'taman. Har doimgidek videoga bitta like bosib, uyni qurilish qilayotgan tanishingizga mana shu video rolikni yuborib qo'ysangiz, biz sizdan juda ham xursand bo'lardik. Bo'lmasam do'stlar, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, qadrdonlar, bo'lmasam video roligimizni boshladik va men sizlarga bir chekkadan qilib bergan tunuka-fon ishimiz haqida ma'lumot berishni boshlayman. Qadrdonlar, hozir sizlar bu xonadonimizni ko'cha shapkasini ko'rib turmoqdasizlar. Ko'cha shapka va ichkari shapkalarimiz mana shunaqa 90 gradusli fasonda bo'lgan sababi xonadon egasi shuni xohladi. Xonadon egasini xohishiga qarab, xudo xohlasa uylarini o'zi xohlagan dizaynda tunuka-fon ishlarini qilib bitkazib berdik. Burchaklari bir xil ko'rinishda bitta baho berib qo'yasizlar. Do'stlar, darvozaning tepasini ham apshipka qilib o'rab berganmiz. Bu ko'cha tomonimizning ko'rinishi ikkiga bo'lingan holatda, bu yon tomoni ham, bu yon tomoni ham to'liqligicha tunuka-fon holatida bitdi. Mana bu suvoqar tarnovlarni ham o'zini rangida qo'yib berganmiz. Orqasiga однотомный mokriy rangli karnizlarimizdan o'rnatib berdik. Juda ham seriozniy fasonda bo'lib chiqdi. Shaxsan men o'zimga ham bu fason yoqdi. Endi ichkariga qarab yo'l oladigan bo'lsak, ichkarida bizni mana shunaqa neobishniy ko'rinishdagi tunuka-fon ishi kutib olmoqda. Ya'niki nima uchun neobishniy deyapman? Sababi bu yerda nejeveka tunukalarimizdan foydalangan holda qilib bitkazib berdik va mana bu do'ppichalar ham o'zgacha dizaynda bo'lib chiqdi qadrdonlar. Ya'ni fatondan foydalanganmiz. Bu do'ppichalarimizni ham naqshdor ko'rinishda qilib bitkazib berdik. Darvozaxonamiz bu yerda joylashgan va mana bu yon tomonda ham darvozaxonamiz bor. Undan tashqari mana bu lestnitsaning taklarini ham tunuka-fonda polnisi apshipka qilib berganmiz. Videoda oxirigacha ko'rib tursanglar, sizlarga hozir kvadratlarni ham aytib o'taman. Undan oldin ishni ko'rsatay dedim, hurmatli obunachilar. Bu mana darvozaxonamizni ko'rinishda o'rtasiga oyna rombilarimizdan qo'yib berganmiz. Darvozaxonamizni mana bu yon tomonida ayvonchamiz bor, ensizroq bo'lganligi uchun biz mana shu chekkalarni ham shunga moslagan holda bitkazib berdik. O'rtasiga ikkita lampochkalardan qo'yib berganmiz. Mana bu yerda ham aytib o'tganimdek, mana bu darvozaxonamiz bilan bir xil ko'rinishga ega bo'lgan darvozaxonamizning yon tomoni mavjud. Bu joyga ham oyna rombilarimizdan bir dona o'rnatib berganmiz. Aytib o'tganimdek, do'stlar, yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana bu do'ppichalarimiz yangicha dizaynda bo'ldi. Xudo xohlasa siz ham zakaz qilsangiz, sizning xonadoningizga ham mana shunaqa do'ppichalardan o'rnatib berishimiz mumkin bo'ladi. Obyektni ko'ringlar do'stlar. Biz narxni aytishimizdan oldin biz qilib bergan tunuka-fon ishlarini to'liqligicha ko'rib, biz aytayotgan narxga to'g'ri kelyaptimi yoki yo'q, albatta o'zingiz xulosa qilib oling. Xo'p do'stlar, endi ichkari shapkaga qarab nazar tashlaydigan bo'lsak, ichkari shapkamizni taglari bilan birgalikda o'rab berganmiz va undan tashqari qadrdonlar, mana bu ustunlarimizni ham tunukada o'rab berganmiz. Ustunlarimizning rangini korishniy svetda qilib berganmiz. Mana bu romlarimizga o'xshash bo'lsin deb. Tunuka-fonimizning rangi esa oq rangga mokriy rang kombinatsiya qilingan holatda qilib bitkazib berilgan. Kamarlari esa do'ppichalari kamarlari kumush rangda bo'lgan. Bu tunuka emas, nejeveka mahsuloti qadrdonlar. Tunuka-fonimiz dizayniga alohida baho berib qo'yasizlar. 90 gradusli sodda fasonda, seriozniy fasonda bo'lib bitdi. Shaxsan meni o'zimga video boshida aytganimdek, bu fason juda ham yoqdi. Sababi ko'zni charchatmaydigan fason. Burchaklarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Ustalarimiz tomonidan xudo xohlasa qo'ldan kelgancha mohirona tarzda mana shunaqa burchaklar chiroyli holatda chiqarib bitkazib berildi. Biz hozirgi aytadigan kvadrat ichida mana bu ustunlarni o'rab bergan tunukalarimiz ham mavjud qadrdonlar. Endi kulminatsion vaziyat. Biz ushbu xonadonimizga jami bo'lib tunukan rasxodiga hisoblaganda 243,5 kvadratga yaqin tunuka ishlatdik va undan tashqari mana bu suvoqar tarnovlarni ham o'zining rangida mokriy rangda o'rnatib berdik. Qo'shimchasiga darvozaxonamizga 2 komplet rombi oynalarimizdan o'rnatib berganmiz. Mana bu rombi oynamizni bir komplektida 8 dona bo'ladi. 250 ming so'mga germetikalari ichida o'rnatib beramiz qadrdonlar. Tarnovlarni esa 1 metrini 55 ming so'mdan o'rnatib bermoqdamiz. Tunuka-fonni esa 1 kvadrat metrini barcha xarajati ichida 140 ming so'mdan qilib bermoqdamiz. Siz xohlagan dizaynda va siz xohlagan fasonda, xudo xohlasa, xonadoningiz
ishingizga bizni chaqirsangiz, sifatli ko'rinishda tunuka fon ishingizni bitkazib beramiz. Endi do'stlar, bu xonadonimizni barcha xarajati ichida, men aytib o'tgan narsalar ichida $2800 ga bitkazib berdik, qadrdonlar. Qanaqa narxga bitibdi? Arzon yoki qimmat? Albatta fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Shu o'rinda do'stlar, bitta iqtibos esimga tushib ketdi. Yaxshi ish arzon bo'lmaydi, arzon ish esa yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun do'stlar, meni fikrim, bu xonadonimizni biz juda ham zo'r narxga bitirib berdik, qo'ldan kelgancha. Iloji boricha do'stlar, eng yaxshi mahsulotlardan foydalangan holda tunuka fon ishlarini qilib bermoqdamiz. Oddiy misol qilib keltiradigan bo'lsak, biz ishlatadigan reykalarimiz ham to'liqligicha 4.2 ga yon tomoni 2 sm bo'ladi. Tunukamizni ham eng yaxshilaridan foydalanishga harakat qilamiz. Eng asosiysi, bizni jamoamizda qo'ligul ustalar ish faoliyat olib boradi. Ishni eng zo'r qiladigan joyi bu ustaga bog'liq, tunukani bukilishi yoki qarilishiga emas. Agar usta o'z ishini mutaxassisi bo'lsa, xudo xohlasa, sizni xonadoningizning tunuka fon ishi ham chiroyli holatda bo'lib bitadi. Ishni sifati har doim ham tunukani qalinligiga bog'liq emas, qadrdonlar. Biz o'zini me'yorida, misol uchun, katta shapkalariga 0.4 tunukadan foydalanamiz. Mana bunaqa mayda shahmatlariga esa 0.35 tunukadan foydalanamiz. Valna bo'lmaydi, cho'tka holatda bo'lib bitadi. Aytib o'tganimdek, do'stlar, ishda sifati tunuka fondi me'yoridagi qalinlikdan foydalanib, joyiga qatirishlikda, hurmatli obunachilar. Bu sohada 7 yildan beri ish faoliyat olib boramiz. Har qanday uslubda tunuka fon ishlarini qilib ko'rganmiz, hurmatli obunachilar. Shuning uchun bemalol bizga ishonib tunuka fon ishingizni topshirsangiz bo'ladi, inshaalloh. Uyaltirmaymiz, chiroyli holatda jamoamiz bilan birgalikda borib, xonadoningizni go'zal holatda tunuka fon qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, ekraningizda telefon raqamlarimiz mavjud. Albatta, tunuka fon qilmoqchi bo'lsangiz, ana o'sha telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laning va zakaz qiling. Inshaalloh sizning xonadoningizni ham chiroyli holatda tunuka fon qilib beramiz. Agar siz bizni musofir yurtdan kuzatayotgan bo'lsangiz, ekrandagi telefon raqamda Telegram ham, WhatsApp ham doimiy ishlab turmoqda. Bemalol Telegram yoki WhatsApp orqali ham biz bilan bog'lansangiz bo'ladi, qadrdonlar. Videomizni mana shu joygacha erinmasdan ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. E'tiboringiz markazida har doimgidek usta Shohruh Bek bo'ldi. Albatta, bizni Andijon tunuka fon kanalini kuzatishda davom eting. Biz esa sizlarga mana shunaqa qilib bergan tunuka fon ishlarimizning videolarini ko'rsatib borishda davom etamiz. Yana qanaqadir savol, takliflar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirsanglar bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan har doimgidek usta Shohruh Bek bo'ldi.